insonni sindirish juda oson, yomonni yomon deyish juda oson, lekin o'sha insonni oldida turib, unga qanot berib, uni to'g'ri yo'lga boshlab, uni qalbidagi og'riqni ko'rish juda qiyin narsa. Lekin biz hammani ustidagi оболочкani ko'ramiz, tashqi ko'rinishini ko'ramiz, lekin hech kim ruhiyatiga qaramaydi. Insonni oqlash shart emas. Oqla deyishadi, men bu so'zni yoqtirmayman. Insonni oqlasangiz, ertaga yana qanaqadir vaziyat kelganda yana uni qoralashga to'g'ri keladi. Insonni tushunishingiz kerak. Uni motivlarini, emotsiyalarini, u qaysi muhitda katta bo'lganini, nima buni bunaqa inson bo'lishga majbur qilganini, nimaga bu mehr bera olmayapti bu inson, nimaga bu yo'lga kirib ketayotganini asosi albatta bor. Albatta shu narsasini asosini ko'rsangiz, qalbiga nazar tolsangiz, shunda qo'lingizni cho'zib unga shirin so'z gapirsangiz, birinchi to'g'ri sapchiydiganlar, zirapchadek og'ritadiganlar bo'ladi. Tipratkondek, yojik deyishadi, yojitsa qilib oladiganlar bo'ladi. Lekin sizning maqsadingiz unda qulni, Robbingizni yaratgan buyuk, go'zal mavjudotini, ya'ni xalifasi bu o'rinbosari, ya'ni bu dunyoda Robbisini go'zal qonuniyatlarini ijro qiladigan go'zal bir insonni, ruhni ko'ra olsangiz, bu badan shunchaki. Ruhni ko'ra olsangiz, o'shanda insonni o'zgartira olasiz. Lekin sizning niyatingiz, men uni o'zgartiraman, hozir men unga sababchi bo'laman degan niyatda tursangiz, albatta o'zgartira olmaysiz. Niyat bu eng asosiy narsa hisoblanadi.